Hozir manga shunaqa sovg'alar keldi. Vau, o'ta chiroyli. Voy, zo'r. Rahmat. Mana ertaga 8-mart hammasi mangami? Hammasi. Vau, rahmat. Go'zal. Ana. Bizda bayram shukuhi, bizda lolalar. Mana qabul qilib oldi. Rahmat. Tabriklayman onasi. Chiroylicha. Sariq, qip qizil pushti, necha chiroyli bular. Bahor gullari 8-mart. Hamma ayollarni tabriklayman. Rahmat. Gullarni qabul qilib oldim.